Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni kuzatib borayotgan barcha mo'min musulmonlarga va barcha butun SNG davlatidagi bizni kuzatib borayotganlarimizga internet tarmoqlarida Xudo xohlasa. Hop, bugun sizlarga avtomat liniyani noldan qanday qilib o'rnatish, Xudo xohlasa, hop, o'rnatish jarayonlari va qanday qilib ishga tushirish jarayonlarigacha Xudo xohlasa noldan tushuntirib boramiz nasib bo'lsa. Bu joyimizni o'zimizga sex ochyapmiz nasib qilsa. Hop, 2-3 kun atrofida ishga tushiramiz. Hozir faqat betonlarni quyib qo'yilib, relslarni to'qidik nasib bo'lsa. Endi o'rnatadigan narsalarimiz avtomatni reskamiz, hop, qoliplarimizni olib kelib, sushilkalarimizni yasashlari qoldi xudo xolasa. Qolgan chala ishlarimiz. Bu avtomat liniya xuddi shunaqa holatda betonlar quyiladi, 4 qator beton bo'ldi hozir. Hop, liniyalarimiz u yoqdan qoliplarimiz keladi g'isha bilan, bu yoqdan pustoy qoliplarimiz chiqib ketadi. Va mana bunaqangi telechkalarni ham yo'llarini shunaqa steshkali qildik. Telechkalarimiz yo'llari ham endi loy bo'lmasligini hisobiga, bu огородligini hisobiga loy bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun telechkalar tagini steshka qildik. Asosiy yuradigan tarafimizni. Bu liniyalarimiz Xudo xolasa imkon darajasida avtoklavni ishlarni ham chiqarishga harakatini qilyapmiz. Hop, bu komplektimiz asosiy qismi bo'lib, mishalka 220-380 ga bemalol ishlayveradigan yangi pachka motorlardan qo'yiladi. Hozir bu liniyamiz 220 ga qilinyapti. Mishalkamizda hop, qalinliklari to'rlik bochkasi to'rlik listdan bo'ladi. Tepa qismi qopqoqlari 6lik list, kranniklarimiz ham original kranniklardan bo'ladi. Xudo xolasa suv oqib ketmaydigan yaxshisidan bo'ladi. Endi mana bunaqangi mishalkalarimizga qorniga ham asosiy narsalarni qo'yganmiz. Bu narsalarimiz hop, mishalkamizda ichki qismida endi rastvor yig'ilib, sementlar ko'payib ketadigan bo'lsa, o'shani hisobidan to'lib ketgan rastvorlar tepadan olib bo'lmaydi. Shuning uchun yonidagini ochib, bemalol rastvorlarni tozalasa, hop, ichkaridan biror nima ishi bo'ladigan bo'lsa, bajarib, yana qayta yopib qo'ysa bo'ladigan holatda bo'ladi. Shuning uchun qulaylik tomonlari bor, xudo xolasa, buni ham ziyoni yo'q. Foydasi bo'lsa borki, ziyoni yo'q, xudo xolasa. Endi bu yoqdan qoliplarimiz, pustoy qoliplarimiz bu yoqdan keladi. Tepa quyilib, narigi tomonga o'tib ketadi qoliplarimiz. Pustoy qoliplarimiz xuddi shunaqangi reskalarimiz, telechkalarimizda o'tadi. Mishalkamizning tagiga pustoy qoliplarimiz terilgan holatda bo'ladi. Hop, telechkamiz kelgandan keyin mishalkamizda quyilib, mana bu tomondagi reskamizga ketadi. Reskani oldiga xudo xolasa bu liniyamizdan tayyor quyilgan qoliplarimiz kesishga tayyor bo'lgandan keyin u tomondagi reskalarimizda kesilib, bu liniyamizga o'tadi. U tomonda ham xuddi shunaqangi telechkalarimiz bor va tayyor bo'lgan mahsulotimiz sushilkadan chiqqan mana shu burchakdan chiqib, poddonlarga teriladi xudo xolasa. Xudo xolasa bizni kuzatib, like tugmachasini bosib, obuna bo'lib tursangiz, xudo xolasa, avtoklavni maqsadimiz shu, xudo xolasa, avtoklavni gazoblok retseptlarini chiqarish va siz aziz yurtdoshlarimiz va bizni kuzatib borayotgan barcha mo'min musulmon ahli bilan hop, ulashish, xudo xolasa. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar, xudo xolasa. Qo'limizdan kelgancha sifatli qilib olib borib, ustanovka qilib beramiz.